Bu yigit tanıdılar mı? Bu yigit internette ham mashhur. İctimoiy tarmoqlarda, tor sozida, har xil kuylarni chet eldagi Ozarbayjon, Erondagi ijodkorlar bilan birga internette rosa fayz oladi. Haligi ko'pchilik TikTok, Instagram, Facebooklarda ko'rgan bo'lsangiz kerak. Hozir agar ruxsat bersangizlar, torda ham bir fayz olsalar. Nima deysizlar? Tor studio. Endi buni qilamiz. Men boshlayman. Hamma biladigan qo'shuvni ijro etaman, siz davom ettirasiz, shunga tushasiz. Kelishdikmi? Счастье вдруг в тишине постучалось в двери. Кетти. Ergasov. Baraka topi.